Boy dadam Namrat dadam. Avtori Robert Kiyosaki, Sharon Lester. Bu kitobni men butun dunyodagi bolalarning eng muhim o'qituvchilari bo'lgan ota-onalarga bag'ishlayman. Boylarning mablag' selishi. Tunigun kash yezishdan to'xtab, orliqda dam olg'ach bir televiziya teatrini ko'rdim. Bu Alexander Graham Bell ismli bir yoshning hikoyasi. O chaqda Bell amdala o'zi kashf qilgan telefonga patent huquqi iltimos qilayotgan bo'lsa-mu, biroq yangi kashfiyoti orqali bozorning kuchlik ehtiyojini qondirishga amal topamaganlikdan to'limi besh qatgan. Bell cho'ng shirkatlarning yordamiga erishish uchun shu vaqtdagi eng katta shirkat G'arb birlashma shirkatiga berib, ulardan patent huquqini va o'zining kichik shirkatini $100,000 setib olishni xohlamaydiganligini so'ragan. G'arb birlashma shirkatining xo'jayini uni zangli qilish bilan birga uning talabini rad qilgan. Bundaq baho qo'yishni bema'nilik deb qaragan. Keyin bundaq ish yuz bergan. Necha milliard dollarlik mol-mulki ega korxona dunyoga kelgan ham oxirida Amerika telegraf shirkati qurilgan. Bellning egilik tiklash sarguzashtisi to'g'risidagi programmadan keyin kashf xabar berildi. Xabarda deyilishicha, bir yerlik shirkat yana bir qitim xodim qisqartqachqa, shirkat xo'jayini ishchilarning g'azablik ohangida qolgan. Zavod darvozasi oldida xizmatidan ayrilib qolgan 45 yoshlar chamisidagi direktor ayoli bilan bolasini elib, darvozabandan o'zining xo'jayin bilan ko'rishga ruxsat qilishni talab qilib, o'zining amdila yangi bir yurish uyi setib olganligini, shunga xo'jayin bilan ishdan bo'shatish qarorini qaytadan o'ylanib beqish to'g'risida so'zlashadiganligini aytgan. Uning televiziyadagi so'zlarini butun dunyo angladi. Bu ish tabiiy holda meni cho'nqur o'yga soldi. Mening boshqalarni tarbiyalashim 1984-yili boshlandi. Bu bir nihoyat ahamiyatli ish. Balki menga berilgan bir xil mukofot. Lekin bu ishni qilgandan keyin xotirjam o'tkazib bo'lmaydi. Chunki men burun necha ming kishiga dars bergan. Buningdan barliq kishilarning jumladan o'zimning bir o'rtak aloyilligini, ya'ni hammamizning g'oyat zo'r yushirin iqtidori borligini bayqagan edim. Bu Tangrining bizga bergan sovg'ati edi. Holbuki bizning ozdir ko'pdir o'zimizga ishonmasligimiz, olg'a ilgirilishimizga putlikashang bo'ladi. Olg'a ilgirilishimizga putlikashang bo'layotgan to'salg'uning intayin oz bir qismi texnikalik uchurning kam bo'lishi bo'lsa, ko'prakki, texmi ko'prakki bo'lsa o'zimizga ishonmaslik edi. Maktabdan ayrilibla xeyli ko'p savolashlarimiz diplom yoki yuqori nomer elishning kifoya qilmaydiganligini tunib ketdi. Maktab sirtidagi real dunyoda yuqori nomerdanmi muhim nurg'un narsalar bor. Men doim kishilarning bularni shijoat, jasorat, chidam, botirlik, g'urur, donolik, jasurlik, bardamlik, iste'dod deb ataydiganligini anglab turaman. Nima deb atilishidan qat'iy nazar, bular maktabdagi yuqori nomerga qaraganda kishilarning kelgusini texmi bakrak tüp negizidan belgilaydigan tüp omillardir. Har birimizning mijozida ham botirlik, kechallik, jo'shqinlik bo'ladi. Ham qo'rqinchoqlik, ahmoqlik va to'q yuraklik bo'ladi. Bu xuddi botir jasoratlik qahramonning ba'zida tizlinib Xudodan shafoat tiliginiga o'xshaydi. Men dengiz armiya alohida qismining ushquchisi bo'lish salohiyatim bilan Vyetnam urush maydonida 1 yil turgandan keyin bu ikki xil xohishning jismimda tang mavjud ekanligini ham qaysi xohishning bakrak ustunlikni egallaydiganligini bilgili bo'lmaydiganligini bayqadim. Ammo bir o'qituvchi bo'lish sifatim bilan ortiqcha qo'rqish va o'ziga ishonmaslikning kishining qobiliyatini joriy qildirishga to'sqinlik qiladigan eng cho'ng omil ekanligini tunib yetdim. O'quvchilarning nima qilish kerakligini bilib turib, jasoratini amaliyotda ko'zlamayotganligi ko'nglimni g'ash qildi. Real dunyoda ko'pincha kishilar aqliga toyinib emas, balki jasoratiga toyinib boshqalardan ustun turdi. Tajriba saboqlarim bo'yicha bo'lganda, moliya jihatdagi aql farosatni yetildirish uchun ham kasbiy bilim, ham yetarlik jasorat bo'lish kerak. Agar qo'rqinchoqlik qilib yursa,
qobiliyatning joriy bo'lishi cheklimiga uchraydi. Sinfimizda o'quvchilarga tavakkülchilik qilish iqtidorini dodillik bilan joriy qildirishni, qo'qish kayfiyatini harakatlantirgich kuchga va aql farosatga aylantirishni o'rganib bilish to'g'risida kuchimning yetishicha nasihat qildi. Taklifim nurg'un kishilarga ta'sir qildi, hatto ba'zilar yaxshi ta'sirga ega bo'ldi. Lekin men nurg'un kishilarning pul masalasida gap bo'lganda o'zlarining bexatarligini birinchi o'ringa qo'ydiganligini nihoyat ro'shan his qildi. Tövəndəki suallarga, masalan, nemishqa cho'qim tavakkülchilik qilish kerak? Nemishqa cho'qim o'zimizning pul tepish nishonimizni zerikmasdan yuqorilatib turishimiz kerak? Nemishqa moliya bilimlarini bilishimiz kerak? Degandek savollarga yanama ko'p tanlash fursatiga erishish uchun deb javob berdi. Texmi cho'ng o'zgarishlar yuz bergani yo'q. Ehtimol men yosh kashfiyotchi Alexander Graham Bellning hikoyasi to'g'riliq to'xtalayotganimda dunyoda Bellga o'xshash nurg'un kishilar borliqqa kelishi mumkin. Har yili butkul dunyoda Bill Gatesga o'xshash 100 kishi borliqqa keladi. Shundaqla Microsoft shirkatidek nurg'un muvaffaqiyat qozongan shirkatlar quriladi. Albatta, yana dunyoda har yili nurg'un shirkatlar vayron bo'lib, xodimlarni ishdan bo'shatadigan, xodim qisqartiradigan ahvollarmi yuz berdi. Undaqda kishilar nima uchun o'zining pul tepish nishonini yuqorilatib turish kerak? Bu savolga shu kishining o'zidan boshqa odam javob berolmaydi. Men sizga nima uchun mushunda qilganligimning sababini aytib bersam, buning sababi nihoyat oddiy. Bu ish hayotimdagi eng ko'ngillik ish. Men o'zgarishni xohlaymanki, hargiz o'zgarishdan norozi bo'lmayman. Necha millionlab pul tepishni yaxshi ko'ramanki, yuqoriga ko'tarilish ko'tarilmasligimdan ansirab o'ltirmayman. Biz hozir turayotgan davr tarixdan buyon ko'rilib boqmagan kishini hayajonga soladigan davr. Keyingilar bugungi tarixiy davrga nazar solganda cho'qim bu davrning fursatga to'lgan davr ekanligini his qiladi. Ko'ni narsalar g'oyib bo'lmoqda. Yangi narsalar borliqqa kelmoqda. Hamma joyda ajoyib, g'aroyib o'zgarishlar yuz beryapti. Bu haqiqatan kishini hayajonga soladi. Undaqda Zoda nemishqa o'zimizning pul tepish nishonimizni tirishib yuqoriltishimiz kerak? Chunki shunda qilganda texmi zo'r muvaffaqiyatlarga erishgili bo'ladi. Aksicha bo'lsa, bu davr biz uchun vahimalik davri bo'lib qoladi. Siz ba'zi kishilarning botirlik bilan oldida mengayotganligini, yana ba'zi kishilarning turmushdagi yomon sifatlik oylanish ichida turib qolib chiqolmayotganligini bayqaysiz. 300 yilning oldida yer bir xil boylik hisoblanadi. Shunga kimning yeri bo'lsa shu boy hisoblanadi. Keyin Amerika zavodga va sanoat mahsulotlariga tayinib dunyodagi eng qudratli davlatga aylandi. Boylik sanoatchilarning qo'liga o'tdi. Hozir bo'lsa uchur boylik hisoblanyotdi. Masala shu yerdagi uchur dunyoga nurdunmi tez suratda tarqalyotdi. Uchurdan iborat bu yangi boylik yerga va zavodga o'xshash aniq doiraga va chek-chegaraga ega emas. O'zgarish kundan kunga tez, ro'shan bo'lyapti. Millionerlarmi ko'payapti. O'xshashlar nurg'un kishilar yana xilili keyinda kelyapti. Men bugungi kunda nurg'un kishilarning jafoli xizmat qilayotganligining, jafoli tirmishayotganligining sababi ularning yanala ko'ni qarashqa chambarchas bog'lanib qolganligida ishkanligini bayqadi. Ular ishlarning asliligida ketaverishini orzu qiladi. Har qanday bir o'zgarishning bo'lishiga qarshi xizmatidan yoki uyidan ayrilib qolgan kishilar hadislar texnikaning taraqqiyotidan zarlanadi yoki iqtisodiy sharoitning nacharligidan va xo'jayinidan zarlanadi. Masalaning o'zida ishkanligini tunib yetmaydi. Koni ideyani ulardagi eng chong illat yoki eng og'ir qarz deyishkimi bo'ladi. Nima uchun? Buning sababi nihoyat oddiy. Chunki ular ma'lum ideyaning yoki usulning texi tunugulli bir xil mulk bo'lsa, bugun bir xil qarzga aylanib qolganligini tunib yetmagan. Bir kuni tushdan keyin men mablag' selish masalasini so'zlab etib, naq pulning aylanishi degan o'yinni o'qitish modeli sifatida o'tirg'i chiqardim. Do'stim bir xonimni darsga akagan ekan. Bu xonim yaqinda nikohdan ajrashib ketgan bo'lib, nikohdan ajrashish ishida eg'ir zarbaga uchrab
kolasidagi savollarga ma'lum javoblarni izlayotgan ekan. Do'stim darsimning uningga yordami bo'lib qola deb uni belli ib kepti. Naq pulning oylanishi o'yinining maqsadi kishilarning pulning qanday oylanganligini tushunishiga yordam berish edi. O'yin o'ynash davomida kishilar kirim jadvali va mulk qarz jadvali o'tirisidagi o'zaro munosabatni tushunib oladi hamda bu ikki jadvaldagi naq pulning oylanish bilan oshgan mulk hisobidagi oylik pulning oylanish miqdorining qanday xotiralanganligini bilib oladi. Bu orqali oylik pulning oylanish miqdorini oylik chiqim sommasidan oshirib, boylikni ko'paytgili, oxirida tiyinning to'xtamay tipirlishi degan ahvoldan qutulib, tez sur'atlik yo'lga chiqib bo'ladi. Men ba'zi kishilarning bu o'yinni yoqtirmaydiganligini, ba'zilarning bo'lsa bu o'yinga ancha qiziqib ketmaydiganligini aytgan edim. Eliq xonim dal moliya bilimlarini o'rganadigan yaxshi fursatni ketkizib qo'ydi. Birinchi ketimda u parch-purat chiqim kartasiga erishib, dastlabda men sayohat qiyiqiga erishdim deb noit xushal bo'ldi. Orqadilla do'stim kirim jadvali bilan mulk qarz jadvalidagi sonlarni xotirlashni tushuntirishga boshlaganda uning ro'yi tushib ketdi. Chunki u sonlarga qiziqmaydi. Ustalda bu o'yinni o'ynayotgan boshqalar uni kutib Lekin do'stim bo'lsa, uningga kirim jadvali, mulk qarz jadvali va oylik naq pulning oylanish miqdori o'rtasidagi munosabatni to'xtamay tushuntirib Oxir u son xotirlashning sirrini tushunib oldi ham o'zi erishgan sayohat qiyig'ining o'zining mablag'ini xo'rtadigan narsa ekanligini, mulk obrdiga ta'sir qiladiganligini tunib yetdi. Keyin o'yinda u ish o'rnida qilish kataktisida to'xtab qoldi. Texi buningga bir bola qo'shildi. Mundaqcha aytganda, bu o'yin uningga nisbatan kelishmaslik bo'ldi. Darsdan keyin do'stim menga Yeliq xonimning qopishganligini aytdi. U asli mablag' silish bilimlarini o'rganish uchun kelgan ekan. Bundaq uzun vaqt sarf qilib ahmoqlarcha o'yin o'ynashni asla yoqtirmaydi ekan. Keyin do'stim uningga o'zi ustida o'ylanib beqishni tavsiya qildi. Balkim bu o'yin ma'lum jihatda uning ahvolini inkos qilgan bo'lishi mumkin. Bu taklif uningda aks ta'sir paydo qilib, o'zi to'lagan pulni qaytarmoqchi bo'ldi. Uning qarashicha, bu xil o'yinni uning ahvolini inkos qiladi deb qarash bir xil bema'ni qarashgan. Uning pulini o'ziga qaytarib berish bilanla bu yerdan ketib qoldi. 1984-yildan buyon men faqat maktab muntazam muharibi qilib baxmagan ishlarni qilibla necha million dollar pul topdim. Maktabda ko'plagan o'qituvchilar eg'izi-eg'iziga tegmay tushuntirishni yaxshi ko'rdi. Ammo men o'quvchi vaqtimda bu xil dars o'tish usulini yoqtirmaydim. Bundaq usuldan bezor edim. 1984-yildan boshlab o'yin va modeldan foydalanib dars o'tishga boshladim. Men doim yosh-cho'ng o'quvchilarimni o'yinning ular biladigan qaysi ahvollarni inkos qilganligiga, qaysilarining ular o'rganishga muhtoj narsalar ekanligiga diqqat qilishga ilhomlantiradi. Eng muhimi o'yin bir kishining faoliyat shaklini aks ettirib beradi. Chunki u amaliyotni qayta ko'rsatib beradigan sistema edi. Bu o'yinni o'qituvchi tafsiliy tushuntirmasimi bo'ladi. U xuddi kishilarning paranglashishiga, shundaqla kishilarning har vaqt o'zi bilan o'zi paranglashganiga o'xshash edi. Keyin do'stim menga telefon berib, Yeliq xonimga munosabatlik eng yangi ahvollarni so'zlab berdi. Uning deyishicha, uning u do'sti hozir yaxshi turib yetibdi. Ro'yi xeyli tinchlanib qopti. U shundala bu o'yin bilan o'z turmushi o'tirsida rastilla nozik munosabatning mavjud ekanligini bayqashga boshlabdi. Garchi u ham uning eri hech qachon bir sayohat qiyiqiga ega bo'lib baxmagan bo'lsa-mu, ammo ular haqiqatan o'zlari erishishni orzu qilgan narsaga ega bo'lgan ekan. Uning nikohdan ajrashishdan zorlanishining sababi eri boshqa birini yaxshi ko'rib qolgachqa, uningdan ayrilib ketib qolgan. Ular to'y qilib 20 yildan buyon hech qancha mol-mulk yig'mag'achqa bo'lishib olgandek narsami yo'q ekan. Ularning 20 yillik turmushi shod-xuramlik ichida o'tgan bo'lsa-mu, ammo ularning yiqini birdi va pulga arzimaydigan narsalar ekan. U sanoqlardan bezor bo'lish kayfiyatining yiltizi kirim jadvali va mulk qarz jadvalidagi sonlarning ma'nosini tushunmaganligi ekanligini tunib yetgan. U moliya ishlarini erkakning ishi deb qarag'ashqa o'zi uy ishlariga mas'ul bo'lgan.
eri bo'lsa moliya huquqini tutgan. U turmushining oxirgi 5 yilda erining yoshirincha pul jiqqanligini his qilgan. Erining pulini nega ishlatganligi bilan kori bo'lmaganligiga, boshqa ayollarning qanday qiladiganligiga diqqat qilmaganiga endi pushaymon qilishga boshlagan. Xuddi bu o'yinga o'xshash real dunyomo hamisha bizga amaliyotni qayta aks ettirib berdi. Diqqat qiladiganimiz qancha ko'p bo'lsa, o'rganadiganimizmi shunchalik ko'p bo'ladi. Bu xuddi men yaqinda xonimimga kiyim yuvish do'konidagilarga kiyim yuvsam ishtinim tarib ketibdi desam, xonimim kulimsirginicha qo'sqimga yenik urib turib, diqqat qilmabsiz, ishtiningiz tarib ketmabdi, qo'sig'ingiz yo'qinib qopti degandekli bir ish. Naq pulning oylanishi degan o'yinning loyihasi har bir o'yinchiga o'xshamagan amaliyotni aks ettirib berdi. Uning maqsadi sizga o'xshamagan tanlash fursati berish. Agar siz hayot qiyg'i setib oladigan kartini tassangiz, ham mushu sababdan qarzga bo'g'ilib qolsangiz, undaqda siz hozir nima ish qilsangiz bo'ladi? Moliyada qancha xil o'xshamagan tanlashni qo'llana olasiz degandek savollar tug'iladi. Mana bu dal bu o'yinning maqsadi. U o'yinchiga fikr yurgizishni va yangicha, o'zgacha tanlashni o'rgatadi. Men burun mingdan ortiq kishining bu o'yinni o'ynaganini ko'rgan. O'yindagi tiyinning to'xtamay tipirlishi degandan eng tez muvaffaqiyat qozonib chiqib ketadigan kishilarning hammasi matematikaga pishiq ham ijodiy moliya tafakkuriga ega kishilar edi. Ular moliya jihatdagi o'xshamagan tanlashning o'xshamaydigan ma'nosini obdan tushunadi. Halbuki tiyinning to'xtamay tipirlishi degan bu doirada vaqtni eng ko'p sarf qiladigan kishilar hamisha hisobot qilishni yaxshi bilmaydigan. Mablag' selishning kuchini to'nib yetmagan kishilar bo'ladi. Boylar ijodchan keladi. Ular ko'ngil qo'yib planlagandan keyin ondan tavakkul qilishni xohlaydi. Yana nurg'un kishilar naq pulning oylanishi o'yinidan nurg'un pul topadi. Ammo puldan qanday foydalanishni bilmaydi. Ularning ichidagi ko'p sonli kishilar real turmushdagi shaxsiy moliyasini ancha joyida boshqarib ketolmaydi. Ularning puli bo'lsa-mu, boshqalar ulardan eshib ketadi. O'zining tanlash fursatiga chek qo'yish, koni tafakkur shaklida ching turib olganga o'xshash bir ish. To'liq o'tirda billa o'qigan bir savodishimning hozir 3 yerda xizmati bor. 20 yil burun u sinfimizda eng boy hisoblanadi. Ammo keyin shu yerdagi shakar qo'mishligi vayron bo'ldi. Buningga ergishib u ishlayotgan qand shakar shirkatimi tijoratini to'xtatdi. Uningcha uning birdan-bir yo'li faqatla kon yo'l bo'yicha xizmat qilish edi. Burunqi shirkatga o'xshash uning qimmatini e'tirof qiladigan yangi xizmat tepishga amalsiz qoldi. Oqibatda u o'z xizmatini qaltis chog'ilgani bilan maoshi tuvallab ketdi. Amdilikda u birla vaqtda 3 yerda ishlab, yetarli pul tepib, aslidagi turmush saviyasini saqlab qolishga majbur bo'lyapti. Men doim naq pulning oylanishi o'yinini o'ynayotganlarning yaxshi fursatning o'zlariga quchoq ochmayotganligidan zarlanayotganligini anglab qolaman. Shunga ular ujmi-pesh eg'izimga cho'shtab o'ltirishadi. Menga shunisi ayanki, ular real turmushda yaxshi fursatning yetib kelishini kutib o'ltiradi. Men yana ba'zilarning fursat kartasiga erishsimi, yanala yetarli pul topamayotganligini ko'rgan. Shunga ular agar yetarli pulimiz bo'lsa, tiyinning to'xtamay tipirlishi degandan qutulatdiq deb zarlanib shu yerda o'ltirgan. Ammo menga ayanki, ular real turmushda nurg'un cho'ng savdo fursatini ko'rib yetmasimi, qo'lida puli bo'lmag'ashqa qilolmaydi. Men yana ba'zilarning fursat kartasi tortib turibmi, buning bir yaxshi fursat ekanligini bilmay yurganini ko'rgan. Ularning qo'lida pul bor, fursatmi kelgan, ammo ular fursatning o'ziga quchoq ochganini sezmaydi. O'z moliya planini qanday tangshash kerakligini ham bu fursatni ching tutib, tiyinning to'xtamay tipirlishi deganning ustidan g'olib kelishini bilmaydi. Men yana ko'p sondagi kishilarda yuqorqi masalaning ma'lum birining mavjudligini, noita oz sondagi kishilarda bu masalalarning tangli mavjudligini bayqadim. Amaliyotda ko'plagan kishilar umrida hech bo'lmagandimi bir qitim fursatga erishadi. Shug'inisi o'zidagi kamchiliklar tufaylidan bu fursatlardan mahrum qoladi. Taxminan 1 yildan keyin ondan ular to'satdan shu fursatning qimmatini tushunadi. Ammo bu vaqtda to'limi kechikkan bo'ladi.
Boy dadam Namrat dadam. Avtori Robert Kiyosaki, Sharon Lester. Bu kitobni men butun dunyodagi bolalarning eng muhim o'qituvchilari bo'lgan ota-onalarga bag'ishlayman. Moliya bilimi mo'l bo'lish faqat texmi ko'p tanlash fursatiga ega bo'lishdan derak bermaydi. Agar fursat sizning o'ylaganingizda kelmasa, undaqda siz yana nimalarni qilish orqali o'zingizning moliya ahvolini yaxshilay olasiz. Agar fursat kelsimi, lekin pulingiz bo'lmasa, bankimi yordam qilmasa, undaqda qanday qilib bu fursatdan foydalanib nafga erishsiz deyman. Agar mo'ljaringiz xato bo'lib, ish o'ylaganingizdak chiqmasa, undaqda yana qanday qilib ozgina pulni dominitib, necha million qila olasiz? Mundaqcha aytganda, talabingiz qanoat topmasa, siz qancha xil moliya tadbirini qo'llanib, ozgina pulni necha million dollar qila olasiz? Mana bu dal sizning moliya farostingizga, moliya masalasini bartaraf qilishda qanday yangilik yaratish iqtidoringizning borligiga bog'liq. Holbuki nurg'un kishilar faqat tirishib xizmat qilish, pul omonat qo'yish yoki qarz ilishdan iborat bir xil usulni biladi. Undaqda siz nima uchun moliya boshqarish iqtidoringizni o'stirmoqchi bo'lasiz? Chunki siz o'zingiz uchun fursat yarata oladigan kishilardan bo'lishni o'ylaysiz. Siz yuz bergan har qanday ishni salmoqlik bilan qabul qilishni ham ishni tirishib yaxshi tarafga burashni umid qilasiz. Fursat yaratqili bo'ladiganligi va pulni topqili bo'ladiganligini noita oz kishilar biladi. Ammo siz ta'lingiz o'ng kelib, texmi ko'proq pul tepishning ko'yida bo'lib, jafoliq ishlashni xohlamasangiz, undaqda moliya boshqarish iqtidoringiz intayin muhim halqa hisoblanadi. Agar siz ishning xo'p kelishini kutib o'ltiradiganlardan bo'lsangiz, u holda noita uzun vaqt kutishingizga to'g'ri keladi. Bu xuddi mashina qo'zg'alishdan burun oldingizga 5 ingliz mili keladigan oji yo'ldagi barliq qizil, yeşil chiroqlarning yeşil rangga kirishini saqlaganga o'xshash bir ish. Kichik vaqtimda boy dadam doim mak bilan menga pul haqiqiy mulk emas deydi. Biz tish pastasi qepini siqishdan pul tepishning nimaligini bilgandan boshlab, boy dadam bizni pulning sirini tushunishga ilhomlantirib kelgan edi. U Namratlar bilan o'tirib burjuaziya pul uchun xizmat qiladi. Boylar bo'lsa pulni tug'diradi. Albatta, ularning pul tug'dirishi sizlarga o'xshamaydi. Sen pulni qanchalik muhim deb qarasang, pul uchun shunchalik jafoliq ishlaysan. Agar pul haqiqiy mulk emas degan hikmatni bilib olsang, u chaqda cho'qim noit tezlab biyib ketsan, deydi. Biz uningdan undaqda pul haqiqiy mulk hisoblanmasa, pul degan nima deb qaytirib so'rasak, u pul ko'pchilikning hammasi e'tirof qiladigan narsa deb javob beradi. Bizning birdan-bir eng muhim mulkimiz dal bizning qo'limiz. Agar yaxshi ishlatsak, u hash-pash deguchilar bizga zo'r boylik yaratib berdi, ham uning 300 yil burunqidek podshohlar va xonishlarga mansub narsa emasligini namoyon qilib berdi. Agar kishi qallasini ishlatmay, o'z oilasining noto'g'ri turmush usulini davomlashtirib u holda avlodlarimi davomliq nomratlikda yashayverdi. Futur davrida pul bo'lgan sari odamning aqli yetmaydigan darajada o'zgarib. Ba'zilar faqat o'zining ideyasi va atalmish to'xtamiga tayinibla birdil beyib ketadi. Agar paychiki savdosi yoki mablag' selish bilan tirikchilik qiladigan kishilardan buning qanday ishligini so'rasangiz, ular bu odatdagi ishlar deydi. Chunki ularning ichida ba'zilar doim bir tiyin pul yo'q gadoydan hash-pash degucha millionerga aylangan. Yana kelib ular buning hammasini amaliy pul bilan qilinadigan savdo orqali emas, savdo to'xtami orqali topadi. Ular odatda aksiya birjasida qo'l ishorasi qilib qo'yiblar yoki bo'lmasa Lisbondan Torontoga kelgan savdogarlarning oldiga qo'yilgan ekrandagi bir nur belgining o'zgarishi bilanla yoki o'zining vositachilarga elish ham birdamdan keyin setib etish buyrug'ini beribla pul topadi. Bularning hammasi to'xtam orqali bo'ladi. Undaqda nima uchun moliya boshqarish talantimizni ishga solishimiz kerak? Buningga yanada o'zimizning qobiliyati javob bera oladi. Ammo men o'xshashla sizga bu jihatdagi qobiliyatimni nima uchun oshirganligimni aytib beraman. Chunki men tez pul tepishni o'ylayman. Bu men cho'qim qiladigan ish emas.
balki o'zim qilishni xohlagan ish. Bu kishini jalb qiladigan o'rganish jarayoni. O'zimning pul tepish yo'llarimni kengaytirishimning sababi shuki, men dunyodagi eng tez, eng chong o'yinga qatnashishni o'ylayman. O'zimning qarashi bo'yicha aytganda, men tarixda azaldan bo'p boqmagan bu inson tabiatidagi inqilob iqimining bir qismi bo'lishqa ham kishilar jismoniy kuchiga tayinib emas, balki aqliy kuchga tayinib xizmat qiladigan bu davrning qo'yniga o'zimni etishga rozi. Buningdan boshqa, bu yana bir maydon harakat. Hozir bo'layotgan ish, davr iqimiga agishib minishning o'zi bir xatarlik hikoya. O'z navbatida yana nihoyat qiziqarli ish. Bu dal mening nima uchun moliya iqtidorimni o'stirishimning, ilkimdagi eng pulliq mulkimni tijoratga selishimning sababi. Men orqada qolganlar bilan emas, balki botirlar bilan hamnafas bo'lishni umid qilaman. Men sizga pulni tug'dirish to'g'risida bir oddiy misol so'zlab beray. 90-yillarning boshlarida Phoenix shahrining iqtisodiy ahvoli nihoyat nacharlashib ketdi. Men uyda televizordan Xayrlik sahar Amerika programmasini ko'rayotganimda, moliya mutaxassisi ekranda paydo bo'lib, iqtisodiy ahvolni mo'ljarlab, pul omonat qo'yishni tavsiya qildi. U har oyda $100 omonatga qo'ysangiz, 40 yildan keyin millioner bo'la olasiz dedi. Albatta, har oyda ozroq pulni omonat qo'yib qo'yish yaxshi aql. Nurg'un kishilar bu usulni tanlashni xohlaydi. Ammo bu usul kishilarni ko'z oldidagi amaliyot taraqqiyotining haqiqiy ahvolini ko'rib yetolmaydigan qilib qo'yadi. Ular mushu tufayli mablag'ini ko'paytirgan texmi ko'p yaxshi fursatlarni ketkizib qo'yadi. Boya aytganimdek, u vaqtda iqtisodning ahvoli to'liq o'sal edi. Lekin mablag' sog'uvchilarga nisbatan aytganda ajoyib yaxshi bozor fursati edi. Men nurg'un pulni pay cheki bilan uy ziminiga mablag' qilib selvatdim. Qo'limda nihoyat oz naqd pul qoldi. Buning sababi hamma odam satsa men setib olgan edi. Men pulni omonat qo'ymadim, balki mablag' qilib soldim. Ayolim bilan ikkimiz $1 million dan ortiq pulni istiqboli porliq bozorga mablag' qilib soldik. Biz buning eng yaxshi mablag' selish fursati ekanligiga ishondik. Aslidagi bahosi $100,000 uylar bu chog'da faqatla $75,000 ga yaraydigan bo'lib qolgan edi. Lekin men bu uylarni elish uchun yerlik uy zamin shirkatini izlab bormadim. Balki vayron bo'lganlarga mulozimat qiladigan advokatlar ishxonasiga yoki sud mahkamasiga berib tijorat to'g'risida so'zlashishga boshladim. Bu yerda $75,000 uyni ba'zida $20,000 yoki uningdan to'van bahoda sotib olg'ili bo'ladi. Avval men naqd pul cheki shaklida advokatga $2,000 kafolat puli berdim. Men buni 90 kunlik muhlat bilan $200 o'sim berish shartida do'stimdan o'tna olgan edim. Setib olish amdili boshlanishiga men gazetga dastlabki mezgilda pul topshirmaslik sharti bilan $75,000 uyni $60,000 ga sodirganligim to'g'risida e'lon berdim. Telefonim to'xtamasdan jiringlab turdi. Men setib olish orzusi bola bilan birma-bir so'zlashdim. Ondan uy qonun bo'yicha menga mansub bo'lgandan keyin barliq setib oluvchilarning uyni ko'zdan kechirishiga ruxsat qildim. O qitim nihoyat o'ngishli bo'ldi. Uy necha minut ichida setilib bo'ldi. Men $2,500 rasmiy haqqi berishni talab qildim. Setib oluvchi nihoyat xushal holda darhol berdi. Men bu pulni vositachilik mulozimat qilgan shirkatga berdim. Do'stimdan olgan $2,000 qarz va uning o'simini to'ladim. Bu sodada do'stimmi, uy setib oluvchimi, advokatmi xush bo'ldi. Albatta, men texmi xush bo'ldim. Chunki men $20,000 uyni $60,000 ga setib, topgan $40,000 uy setib oluvchi kesib bergan e'tiroflik provod shakli orqali o'zimning mulk doiramga kirgizib olgan edim. Yana kelib butun ishqa oralla 5 soat vaqt ketgan edi. Agar siz moliyadan ham sanoqni to'qishdan ozroq xabardor bo'lsangiz, men yuqorida tilga olgan sodini misol qilib, pulning qandoq tug'ilganligini sizga so'zlab beray. Bu kasat bozorda ayolim ikkimiz bo'sh vaqtimizdan foydalanib, mundaq 6 xil oddiy sodini bitirdik. Ko'p miqdordagi mablag'imizni qimmati oshadigan mol-mulk va poychiki bozorga selib qo'yib, ishlatilmaydigan vaqtimizda 6 qitimlik qarz hujjati setib olish, kelishtirish va setish sodasi orqali $190,000 topdik. Bu mulkning so'mma o'sim persenti 10 bo'lg'achqa har yili taxminan $19,000 kirim qilatdik. Ham bu kirimimizni shirkatimiz orqali yoshirib qo'yatdik.
Chunki har yillik 19 ming dollarning ko'p qismi shirkatning mashina, benzin, komandировка, sug'urta, kutib olish va boshqa xarajatlarga chiqim qilinadi. Hukumat kirimimizdan boj olganda bu chiqim bojdan burunqi qonunliq rasxod qatorida chiqarib etiladi. Bu moliya parasitini ishga solish, puldan foydalanish, pulni tug'dirish va pul saqlashning oddiy bir misoli. Siz qanchalik vaqt ichida 190 ming dollar topa olasiz? Banka sizga 10%lik o'sim beralamdi. Pul 30 yil ichida paxal bo'lmaydigan holatini saqlay olamdi. Meningcha, bankaga omonat qo'yish menga 190 ming dollar yig'ib berolmaydi. Balki ular oxirida omonatga qo'ygan pulning dirnini berdi. Yana buningga boj to'lashga to'g'ri keladi dedi. Buningdan boshqa 30 yil ichida har yili 19 ming dollar berilsa, kirimga qaraganda 500 ming dollardan ko'proq bo'ladi. Bu ahvol bankaga nisbatan aytganda mumkin bo'lmaydigan ish. Ba'zilar mendan uy olg'uchi pulni beramasa qanday qilading deb so'radi. Bunday ahvol hargiz yuz bermaydi. Agar yuz bersa texmi yaxshi bo'ladi. Chunki Fenkiz shahrining o'zimin bozori 1994-yildan 1997-yilgacha eng qaynoq bozorlardan bo'lgan. 60 ming dollarlik uyni sotib olgandan keyin yana 70 ming dollarga sotqili bo'ladi. Buningdan boshqa qarz olish rasmiyati nomi bilan yana 2500 dollar kirim qilg'ili bo'ladi. Uy sotib oluvchini oldingi mezgilda pul topshirmasimi bo'ladigan amaliy nafdan bahramon qilg'ili bo'ladi. Bu jarayonni yana davomlashtirsa bo'ladi. Shunga agar inkosingiz tez bo'lsa, birinchi qitim uy sotganda 2000 dollarni qaytarib olganligimni bayqab olasiz. Texnik jihatdan esaq, men bu savdoga hech qanday mablag' sog'inim yo'q. Sog'an mablag'imni hasilab qaytib keldi. Bu pulsiz turib pulliq bo'lishning eng yaxshi misoli. Ikkinchi savdoda uyni qayta sotganda 2000 dollarni yonchiq silib, qarz muddatini 30 yilga so'zib etsam bo'ladi. Agar topgan pulimni yana pul qilmoqchi bo'lsam, mablag'ning foyda nisbati qancha bo'ladi? Qancha bo'ladiganligini men bilmayman. Lekin oylik omonatga qo'ygan 100 ming dollarning foyda persentidan eshib ketirganligiga ishonchim komil. Har oyda 100 dollardan, amaliyotda 150 dollardan qo'ysa, ondan ko'zlagan foydaga erishgili bo'ladi. Chunki 40 yildan buyon omonatga qo'ygan pulimizdan 5% tafovut beji ilinib kelyotdi. Muddat to'shqanda yana 5%lik boj nisbati bo'yicha to'laysiz. Garchi bunda qilish bexatar bo'lsa-mu, toza oqilonlik deb ketgili bo'lmaydi. 1997-yili men bu kitobni yozishga boshlagan vaqtimda bozor vaziyati 5 yil oldidagi bozor vaziyatining dal aksichi edi. Fenkiz shahrining o'zimin bozoriga butun Amerika hasad qiladi. Biz 60 ming dollarga sotib bu uylar hozir 110 ming dollarga o'sib ketgan edi. Bu vaqtda garchi ba'zi vayron bo'lgan mulkni topqili bo'lmasa-mu, lekin ko'p pul xarjlab va vaqt sarf qilib, mushundaq fursatlarni izlagan edi. Bundaq fursatning uchirmig'i tas edi. Necha ming ollarmanlar mushundaq fursatlarni izlaydi. Lekin oz sondagi kishilarla muvaffaqiyat qozona oladi. Bozor o'zgarib, mol-mulkni ko'paytirgan boshqa turlarni izlaydigan payt yetib kelgan edi. Bu yerda bundaq qilib bo'lmaydi. Bu qonunga xilof. Sen yolg'on so'zlayapsan. Men anglaydigan bu gaplar menga qanday qilish kerakligini deb beralamsan degan gaplarga qaraganda ko'p bo'ldi. Boy dadam Namrat dadam. Avtori Robert Kiyosaki, Sharon Lester. Bu kitobni men butun dunyodagi bolalarning eng muhim o'qituvchilari bo'lgan ota-onalarga bag'ishlayman. Sizga keraklik matematika bilimlari nihoyatda oddiy. Buningga geometriya yoki differensial, integral deganlarni o'rgatish ketmaydi. Savdoga munosabatlik jarayonlarni ko'p yozib o'ltirg'im yo'q. Chunki vositachilik munosabat qilgan shirkat qonunliq savdoni bartaraf qilishga mas'ul bo'ladi ham aloqador mulozimatlarni qiladi. Meningmi o'g'zini ortiqcha mustahkam qilishim, tozalik uyini tozalashim hojatsiz. Buni uy egisi qiladigan ish. Chunki bu ularning uyida. Orlab pulni to'layolmaydiganlarmi chiqib qoladi. Ammo bundaq ish bek oz uchraydi. Bundaq ahvolda ular cho'qim pul topshirish muddatini uzartish haqqini topshirish kerak.
yoki ularni ko'chib ketishga majburlab, uyni qaytadan setib etish kerak. Sud mushu ishlarni bartaraf qiladi. Albatta, balkim siz turayotgan rayonda bu xil mulozimatlar degandek mukammal emasdi. Bozorning ahvolimi o'xshashmaydigandir. Men faqat bu misol orqali noita oz mablag' silib, xatri oz, oddiy moliya mashg'ulotining necha 10 million dollarlik boylik yaratalaydiganligini tushuntirmoqchi. Bu misol pulning bir parcha qog'oz kelishimnoma ekanligini, har qanday to'liq o'tira ma'lumotiga ega kishilarning bu ishlarni qilib ketalaydiganligini tushuntirib berdi. Ammo buni nurg'un kishilar qilolmaydi. Sababi ular jafoliq xizmat qilish, tirishib pul yig'ish degan so'zni o'ziga angushtar qilib olgan. Taxminan 30 soat ishlash orqali mulkimiz 190 ming dollar ko'paydi. Yana kelib 1 tiyinmi boj to'lamagan edik. Qaysi masala sizga bakrak qiyin tuyulyapti? Birinchi. Jafoliq xizmat qilib topganning 50%ni bojga to'lab, qolganini omonatga qo'yasiz. Pul omonatingizning o'sim nisbati 5% bo'ladi. Texi o'simga boj to'laysiz. Ikkinchi. Ozroq vaqt chiqarib pul tepish nishoningizni yuqorilatib, zehniy qobiliyatingizni oshirib, mulkingizni ko'paytiring. Agar 190 ming dollarni omonatga qo'ymoqchi bo'lsangiz, sarf qilgan vaqtingizni hisoblab beqing. Vaqt dal sizning eng muhim mulkingiz. Hozir siz ota-onalarning bolamiz maktabda yaxshi tarbiyalanyotdi, o'rganishi yaxshi deb maqtanganda, mening nemishga gap qilmay beshimni chayqab qo'ydiganligimni tushunib olaysiz. Bu xil tarbiya balkim noit qaltis bo'lishi mumkin. Lekin sizningcha bu yetarlikmi? Boshda so'zliginim faqatla kichik tipdagi mablag' selish strategiyasi. Bu orqali oz pulni qanday ko'paytirishni tushuntirdi. Uningdan boshqa mening muvaffaqiyat sarguzashtam moliya bilimlarini puxta egallashning qanchalik muhim ekanligini inkos qildi. Moliya bilimlari asosi puxta bo'lish uchun moliya jihatda atrofliq tarbiyalanish kerak. Ta'kidlab qo'yishga arziydigini shuki, pul tepish iqtidori tövəndəki 4 türlük asosiy mahoratdan tashkil topadi. Birinchi, moliya bilimi, ya'ni raqamlarni ko'rib tushunish iqtidori. Ikkinchi, mablag' selish strategiyasi, ya'ni pul orqali pul topadigan ilm. Uchinchi, bozor, ta'minlash va ehtiyoj. Bel bozorni ehtiyojli narsalar bilan ta'minlagan. Bill Gatesmi shunday qilgan. 2000 dollarga 75 ming dollarlik uyni setib olib, 60 ming dollarga setish bozor yaratgan fursatni tutishning unumini ko'rganlik hisoblanadi. Bozorda hamisha sotquchi bilan setib oluvchi mavjud bo'lib turadi. 4. Qonun nizom. Aloqador buxgalterlik shirkat jihatdagi qonunlar bilan shtat va davlatning qonun nizomlariga ko'ngil bo'lish kerak. Biz o'yinni qoida bo'yicha o'ynashimiz kerak. Kichik tipdagi uy yoki cho'ng dacha, shirkat, pay cheki, zoyim, o'rtaq fond, unchi marvoyit, kaltaktop kartasi yoki shuningga o'xshaydigan boshqa narsalarni setib olish orqali muvaffaqiyat qozonib, boylikka erishgili bo'ladi. Bulardimi yuqorida bayon qilingan asoslarni cho'qim hozirlash yoki yuqorqi mahoratlarni birli vaqtda egallash kerak. 1996-yili uy zamin bozori asliga kelishga boshladi. Kishilarmi bas-bas bilan bu bozorga kirdi. Pay cheki bozorimi jonlanishga boshladi. Butkul Amerika iqtisodi asliga kelishga boshladi. Men 1996-yili uy zaminlarimni setishga boshladim. Mablag' selish nishonimni Peru, Norvegiya, Malayziya, Filippin qatorliq davlatlarga qaratdim. Mablag' selish obyektida o'zgarish yuz berdi. Bozorda setib olish boshlanganda biz allburun uy zamin bozoridan chiqib ketgan edik. Hozir men uy zaminning mulk asosidagi qimmatining o'rlishiga diqqat qilyapman. Bu yil kechikib bo'lsa-mu, parlament ba'zi tuzitish kirgizilgan qonun loyihasini ma'qullab qaror chiqarsalar, qisman uy zaminini setib etaman. Yana 6 yurish kichik tipdagi uy zaminini setib etishga tayyorlik qilib qo'ydi. Uningdan keyin 40 ming dollarlik vekselni naqd pulga almashtirdi. Men yana buxgalterimga naqd pulni obdan saqlash va qimmat oshiradigan yangi yo'l tepish kerakligini uqtirib qo'ydi. Tövanda mablag'ning selinishi va qaytarib olinishi, bozorning ovod va kasod bo'lishi, iqtisodning eshishi va chekinishiga aloqador masalalarni muzokara qilamiz. Kishilik hayotda biz har kuni degidek nurg'un fursatlarga yo'l qilib turamiz. Lekin hadislar ko'rib turib ko'rmasga solamiz. Fursat haqiqatan mavjud.
Dunyoda o'zgarish zo'r. Texnikaning yengillanishi tez. O'zingiz va oilangiz hatto necha avlodingizning beqarman xashligiga yetgudek pul topadigan fursatlarmi ko'p. Undaqda pul tepish iqtidoringizni nemishqa savrchanlik bilan yuqori ko'tarmaysiz? Mening to'xtamasdan o'rganishimning va yuqori ko'tarishimning sababi shuki, men bozorning ovotligi bilan kasatligining tuvalishib turadiganligini bilaman. O'zgarishning yiqilishayotganligini sezsamla, uni qarshi ilishga hozirlanaman. Lekin uninglik bilan bel qo'yib etmayman. Mening pul tepish iqtidorimni o'stirib turishimdagi sabab shuki, har ketim bozorda o'zgarish bo'lganda ba'zilar xizmat izlaydi. Shuning bilan bir vaqtda yana ba'zilar turmush o'zlariga ato qilgan fursatni ching tutadi. Hammamizga bunday fursatlar orlab uchrab qoladi. Keyin mushu fursat necha million dollarga aylanadi. Pul tepishning yo'li ana shu. Ba'zilar necha million dollar topadigan fursat nada deb so'rab qoladi. Shaxsiy qarshimdan essam, o'zimning teximi ko'p shaxsiy mablag' selish yoki sanmaslik kashmishimni misolga ilishda ozroq ishkilinib qolaman. Chunki bunday qilish o'zimni maqtaganlik bo'lib qolarmi deb ansirayman. Maqsadim o'zimni maqtash emas. Mening bu misollarni ilishimdagi maqsad faqat son va vaqt to'g'risida ba'zi oddiy amaliy masalalarni tushuntirish hamda bu misollardan foydalanib ko'pchilikka nurg'un ishlarning intayin oddiy ekanligini his qildirish. Pul tepishning yo'lini bilishdagi 4 xil aloyidlikni qanchalik pishiq o'zlashtirsangiz, bu ishning shunchalik oson ekanligini his qilasiz. O'zimni etsam, men uy zamin va kichik tipdagi shirkatlarning pay cheki orqali mablag'imning qimmatini oshiraman. Uy zamin tijoratim asos. Har oylik setish orqali mulkimdan davomli naqd pul kirib turadi. Ba'zida qimmati shiddat bilan o'rlaydi. Yana bir o'qdim, kichik shirkatlarning pay chekining tez suratda o'sishini kutish. Men boshqalarning menga o'xshash yo'l tutishini tavsiya qilayotganim yo'q. Misol degan misol. Agar mablag' selish fursati bek murakkab bo'lib, tushunamsam, hargiz mablag' solmayman. Oddiy matematikalik hisoblash va odatdagi savodlar moliya ishlarini boshqarishda lozim bo'ladigan narsalardir. Tovandagilar misol keltirishimning 5 turlik sababi. 1. Kishilarni texmi ko'proq bilim egilashga ilhomlantirish. 2. Egiz binolarni o'ldan boshlab asta-asta qo'pirildi. Shunga umid qiladiganim va ogohlantiradiganim asosni puxta selish kerak. 3. Kishilarga hamma odamning ko'p boylikka erishiladiganligini bildirish. 4. Kishilarga ko'ringan tog'ning yiroq emasligini bildirib qo'yish. 5. Moliya ilmining sirliq ilm emasligini bildirib qo'yish. 1989-yili men doim yugurib Oregon shtatidagi Portlandga yaqin bir go'zal joyga borardim. U yerda shakli bolkaga o'xshaydigan bir uy bor ekan. Bu uy nihoyat o'zgacha, chiroyli bo'lg'achqa ixtiyorsiz momamning uyiga borgan chaqda yo'lda ko'rganlarim esimga kelib qoldi. Yo'lning hamma yerida uy sotiladi degan xat yozilgan beviskalar ko'zga chiliqatdi. Yog'och materiallari bozorining savdosi nihoyat kasat bo'lganning ustiga paycheki bozori vayron bo'lay deb qolgan. Iqtisodiy ahvolmi nacharlashib ketgan edi. Bir ko'chada ketib o'tib, bu uy sotiladi degan xat yozilgan koni beviska ko'zimga chiliqdi. Bu beviskaning esinlik turganiga boshqa beviskalarga qaraganda uzoq bo'lgan edi. Bir kuni asta yugurib bu yo'ldan o'tib ketib o'tib, uyning egisi bilan ko'rishdim. U odam qarmoqqa nihoyat taskunga qolgandek edi. "Men uyni qancha pulga sotasiz?" dedi. Uy egisi ochig'ida kulib qo'yib dedi. "Qanchaga olasiz? Bu uyni sotaman deb yurgida 1 yildan oshdi. Birisimi ko'rib qo'ymadi." "Men ko'rib boqay" dedim va yarim soatdan keyin bu uyni u qo'ygan 20 ming dollarga tuvan bahoda setib oldim. Bu ikki oila o'ltirishga bo'ladigan nihoyat abjil bir yurish uy bo'lib, hamma derazlarning kishaklari bolksimon shaklda chiroyli bezalgan. Uy suz ko'krangda sirlinib, ustiga kuldrang nusxa tushirilgan edi. Bu uy 1930-yili silingan ekan. Uy ichida toshdan yasalgan toshmash bor edi. Yana kichik yotoq uydan ikkisi bo'lib, ijara berishga toza bop edi. Bu uyning bahosi 45 ming dollar edi. Qimmatidan aytganda 65 ming dollarga yaraydi. Men oldin topshirgan 5 ming dollarni uy egasiga topshirib,
bir hafta o'tgandan keyin uy egasi nihoyatda xushallik bilan ko'chib ketdi. U bu uyni oxir sotolganligidan shodlikqa cho'mgan edi. Bu uyga bir oliy maktab professori mening tunji xaridorim bo'lib ko'chib kirdi. U har oyda menga ijara haqqi topshiradi. Men raniga qo'ygan qarz pulni qaytarib, chiqim va boshqarish haqqini to'lab bo'lgandan keyin qarasam, yonchug'imdagi oylik naqd pulning oylanish miqdori $40,000 yaqin ko'payibdi. Bu qaramoqqa ancha xushal bo'lib ketgidek ish emas edi. Bir yildan keyin Oregon shtatining kasatlashgan o'zimin bozori qaytadan jonlanishga boshladi. Kaliforniyadan kelgan mablag' sog'uvchilar nurg'un mablag' bilan o'zlarining obod o'zimin bozoridan shimolga kelib, Oregon va Washington shtatidagi uy zaminlarni zo'r miqdorda sotib olishga boshladi. Men $95,000 baho bilan bu kichik uyni Kaliforniyadan kelgan yosh xotinga sotdim. Ularmo arzon sotib oldik deb qaradi. Mening topgan taxminan $40,000 foydani 1031 bojni kechiktirish shakli bilan savdoga ishlatgan bor edi. Shunga bir joy tepib mablag' selishim kerak edi. Bir oycha vaqt o'tgandan keyin men Oregondan 12 eg'iz uyi bor bir turalg'uni topdim. Bu turalg'u dal Beavertondagi Inter zavodining yonida bo'lib, uyning egisi Germaniyada ekan. U kishi uyning qiymati to'g'riliq o'ylanib boqmabdi. Faqat uyni tezroq sotib etishni o'ylaydi ekan. Uy egisi $250,000 baho qo'ydi. Men $275,000 baho qo'ydim. Oxir $300,000 bilan bu savdo bitdi. Bu turalg'uni 2 yil ilkimda tutib turib, Phoenix shahriga ko'chib ketirgan chog'da $495,000 sotib etdim. Keyin Arizona shtatidagi Phoenix shahridan 30 eg'iz uyi bor turalg'uni sotib oldim. Xuddi ilgiriki Oregon bozoriga o'xshash Phoenix shahrining o'zimin bozorining ahvoli nachar edi. Phoenix shahrida 30 eg'izlik turalg'uning bahosi $875,000 bo'lib, oldin $225,000 topshiriladi. Bu turalg'uning ijaraga berilgandan keyin kiradigan oylik naqd pul $5,000 dan ko'p edi. 1996-yilga kelganda Arizona shtatining o'zimin bozori jonlanishga boshladi. Corolla ismli bir mablag' sog'uvchi bizning bu uyga $1,200,000 baho qo'ydi. Ayolim bilan ikkimiz bu uyimizni sotishni o'ylashdik. Lekin hozircha saqlab turib, parlamentning mablag' foydasiga doir qonunga tuzitish kirgizadigan kirgizmaydiganligiga qarab beqishni qaror qildik. Agar rostla tuzitish kirgizsa, mulkimizning bahosi 15% dan 20% gacha oshadi. Saqlab turgan vaqtda mulkimiz bizni har oyda $5,000 bilan ta'minlab turadi. Oz pulni qandoq dumulitib ko'p pul qilish bu misolning muhim nuqtasi. Albatta bu ishda moliya doklati jadvali, mablag' selish taktikasi, bozor va qonunni tushunishga to'g'ri keladi. Agar bularni toza pishiq bilmasa, o'lcham qoidalarini cho'rdigan holda bexatar, tarqoq mablag' selishni ham bir qadar bexatar bo'lgan turlarga mablag' selishni o'ylashgan yaxshi. Masala shu yerdiki, bexatar turlarga mablag' selib, xatir yo'q ishni qilaman desa, bexatar bo'lgani bilan kirimi oz bo'ladi. Nurg'un cho'ng tipdagi o'zimin vositachilik shirkatlari oyniga savdo qilmay, o'zini va xaridorlarni qo'g'daydi. Bu bir oqilona tadbir. Odam qo'rqadigan savdoni yangi ish boshlaganlar qilib ketolmaydi. Tushunishli qilib aytsak, boyni texmi boy qila oladigan eng yaxshi savdo hamisha o'yin qoidalarini pishiq biladigan kishilarga tayyorlangan bo'ladi. Texnik jihatdan aytsak, toza pishmagan kishilar oyniga qoidasiz savdo qiladi. Albatta, bundoq ishlar burunmi ko'p yuz bergan. Men qanchalik pishqan bo'lsam, fursat menga shunchalik keng quchoq ochadi. Boy dadam Namrat dadam. Avtori Robert Kiyosaki, Sharon Lester. Bu kitobni men butun dunyodagi bolalarning eng muhim o'qituvchilari bo'lgan ota-onalarga bag'ishlayman. Pul tepish yo'lini kengaytirishning yana bir amali o'zi uchun ko'p fursat tepishdir. Pul tepish yo'llaringiz kengri bo'lsa, savdoning yaxshi-yomonini ilg'ab qilasiz. Aql parostingizga tayinib o'zingizga foydasiz bo'lgan savdolardan saqlana olasiz yoki foydasiz savdoni foydali savdoga aylantira olasiz. O'rgangan narsaning ko'payishiga ergishib, nurg'un narsalar haqiqatan o'rganishga arziydi.
Topgan pulimmi shuncha ko'paydi. Men vaqtning o'tishi bilan nurg'un tajriba to'pladim va kallamga aql kirdi. Mening nurg'un do'stlarim bexatar mablag' soladi, ya'ni o'zining xizmat o'rnida jafoliq ishlaydi. Lekin moliya jihatdagi iqtidorni taraqqiy qildirolmaydi. Bu xil qobiliyatni taraqqiy qildirishga bo'lsa, vaqt ketadi. Mening falsafam urug'ni mulk turiga chechish. Bu mening formularim. Men urug'ni oz-ozdan chechishga boshladim. Ba'zilar undi, ba'zilari unmadi. Uy zamin shirkatimizda necha million dollar boyligimiz bor. Biz uy zaminimizni havola qilib mablag' solamiz. Bu yerda ko'rsatib o'tirganim shuki, biz bir necha million dollarlik mulkning ko'p qismini oz deganda 5,000 dollar, ko'p deganda 10,000 dollardan mablag' sep topgan. Dastlabki mezgillik pulni topshirishla bo'ladigan uy zamin omad kelgandek tez joylanayotgan bir bozorga ulgurib qoldi. Hamda bojdan xalos bo'lishning fursati ko'paydi. Shuning bilan bir qancha yilgacha to'xtamasdan ep setib turdik. Bizning pay chekiga mablag' selib biriktirish ishlarimiz bor. Buni bir shirkat boshqaradi. Ayolim ishkimiz bu shirkatni o'zimizning shaxsiy o'rtaq fondi deb atab oldik. Ba'zi do'stlarim bizga o'xshash har oylik eshinda pulni mablag' qiladiganlar bilan aloqa qiladi. Biz xatarlari ko'p, oyniga savdo qiladigan xususiy shirkatlarni setib oldik. Uning ustiga bu shirkatlar Amerika, Kanadaning pay cheki bozorlarida pay chekini bozorga soladi. Tövendeki misal, pay chekiga mablag' selib foydaga erishish sur'atining qanchalik tez bo'ladiganligini tushuntirib beralaydi. Bir shirkatning payi bozorga selinishidan burun shirkatning bir ulushi 25 yillik pay chekidan 100 mingni setib oldik. 6 oydan keyin shirkatning payi bozorga selindi. Biz bu pay chekimizni bozorga selibdik, 2 dollarga o'sdi. Agar bu shirkatning boshqarilishi yaxshi bo'lsa, baho davomli o'sib, har bir pay 20 dollarga chiqadi yoki uningdan eshib ketadi. Biz 25 ming dollar pulimiz yil to'shmay turibla 1 million dollarga yetirgan sodini ko'p qilgan edik. Nima qilayotganligingiz o'zingizga ayon bo'lsin. Bu qimor o'ynaganga o'xshash ish emas. Pulingizni savdoga mablag' qilib, orqadan duo tilovat qilsangiz, bu qimor o'ynagandek ish bo'ladi. Har qanday ahvolda muvaffaqiyat qozonishning chorasi o'zingizning texnika bilimi, aql farosati va o'yinga bo'lgan ishtiyoq orqali to'satdan yuz beradigan hodisalarni va xatarlarni azaytishdan iborat bo'ladi. Albatta, xatar hamisha mavjud bo'lib turadi. Lekin pul tepish yo'llaringiz tasodifiy yuz beradigan ishlarga taqobil turish iqtidoringizni kuchaytiradi. Bir kishiga nihoyat xatarlik tuyulgan ish, yana bir kishiga xatari ozdek, hatto xatari yo'qdek bilinadigan ishlar pat-pat ko'rilib turadi. Mana bu mening boshqalarni pay chekiga yoki boshqa bozorlarga emas, o'zining moliya jihatdagi tarbiyalanishiga mablag' selishga ilhomlantirishimning sababi. Qanchaki zerek bo'lsangiz, tasodifiy yuz beradigan ahvollarga shunchaki taqobil tura olasiz. Pay chekiga mablag' selishim nurg'un kishilarga nisbatan intayin xatarlik tuyuladi. Chunki men kishilarning do'rab ish qilishini mutlaq tashabbus qilmayman. Men 1979-yildan boshlab pay chekiga mablag' selib nurg'un pul topdim. Agar siz nima uchun bundoq mablag' selishning boshqalarga nisbatan xatarlik tuyuladiganligini tushunib olsangiz, balkim bir yil ichida 25 ming dollarni 1 million dollar qila oladigan iqtidorga ega bo'la olishingiz mumkin. Bu amaliyotda texi xatari oz ishni qilganingiz hisoblanadi. Boshda men yozganlarimning hammasining oddiy bir taklif emas, balki oddiy, ehtimolligi zo'r bo'lgan misollar ishkanligini eskartib o'tgan edim. Yuz bergan ishning butun jarayonidan qarasak, nihoyat kichik ishlarni qilayotganligimizni bayqaymiz. Odatdagi kishilarga nisbatan bozorga va o'z aql farosatiga tayinib 5-10 yil ichida yilga 100 ming dollardan o'sh kirim qilish tas ish emas. Agar siz turmushdagi chiqimlarni muvofiq kontrol qilib tura olsangiz, sizning xizmat qilish qilmasligingizdan qat'iy nazar 100 ming dollarlik kirim odamni xushal qiladigan ish hisoblanadi. Agar o'zingiz yaxshi ko'rsangiz yoki kun o'tsa hisob desangiz, loyiq xizmat topsangiz ham hukumatning bosh tizimidan foydalanib, uni o'zingiz uchun xizmat qildirsangiz bo'ladi. Ammo buni hargiz manfaatingizga ziyon yetkazadigan narsa qilolmang. O'zimin tijorati mening ish o'qitimning asosi. Men o'zimin tijoratini yaxshi ko'raman. Chunki o'zimin sohasi muqim bo'lib, o'zgarishi bir qadar asta.
Men bu asosni nihoyatda yaxshi silib olgan bo'lg'achqa, bu kasb meni xeyli muqim bo'lgan naqd obort miqdori bilan ta'minlab kelgan edi. Agar boshqarish muvofiq bo'lsa, bu texi mulkning qiymatini yuqoriltishning yaxshi fursati bo'la oladi. O'zimin tijoratidek mustahkam asosga ega bo'lishning menga nisbatan foydali yeri shuki, men ma'lum darajada nihoyatda cho'ng xatarga tavakkul qilib, teximi ko'p olgan xarakterini olgan pay chekini setib olayman. Agar pay cheki bozorda nurg'un pul topsam, mablag' foydamning bir qismini mablag' foyda bejiga topshirgan. Keyin eshinda so'mini mablag' qilib, o'zimin tijoratiga silib, mulk asosimni teximi mustahkamlamagan bo'ladi. O'zimin to'g'risida eng oxirida deb qo'yilganim shuki, men butun dunyoni aylanib tugudek mablag' silish to'g'risida dars o'tib yurdim. Qaysili shaharga borsam kishilarning arzon o'zimini setib olmaslik kerak degani qulqimga kirib qoladi. Lekin bunday so'zlar mening kechirmishimning aksi edi. Bu xil qarash nurg'un kishilarni intayin muhim to'van baholiq savdoga sal qaraydigan qilib qo'ydi. Singapurda hamma yerda qimmat baholiq o'zimin bo'lsa-mu, lekin shaharga ancha jiroq bo'lmagan joyda ba'zi arzon baholiq savdo fursatlarini yanala uchratqili bo'ladi. Chunki men har ketim boshqalarning "Sen bu yerda undaq ishni qilolmaysan" degan so'zini anglagan chig'imda, ularga amaliyotda menmi bu yerda qaysi ishni qilish kerakligini bilmayapman deb eskartib qo'yaman. Balki bu javobim to'g'ridir. Yaxshi fursatlarni siz ko'zingiz bilan emas, kollingizga tayinib bayqay olasiz. Nurg'un kishilar boy bo'lish amalini topolmayotganini, o'zining moliya bilimlarini o'rganmaganligidan deb qaraydi. Amaliyotda bo'lsa fursatning ko'z oldida turganini bilmaydi. Menmi doim o'zimdan men ishni qandoq boshlashsam bo'la deb so'rayman. Eng oxirgi bobda men moliya ishlarida erkin yo'l tutishda amal qilib kelgan 10 bosqichni so'zlamoqchiman. Lekin mablag' silishga qiziqishingizni yetildirishga, qiziqishlaringizdan zo'q elishga diqqat qilishingiz kerak. Bu faqat bir maydon o'yin. Ba'zida utib olasiz, ba'zida utursiz. Lekin o'zingizni xushal tutishingiz kerak. Nurg'un kishilar buningda azaldan utib boqmagan. Chunki ular utirib yetishdan qo'rqqan. Bu maktab tarbiyasining men bayqab olgan xato taraflarining biri. Maktabda xato bilib olishimiz noto'g'ri ish hisoblanadi. Xatolik o'tkazsak jazolanamiz. Agar insonlarning o'rganish usuliga nazar solsangiz, insonlarning xatolik sodir qilish jarayonida o'rganish qiladiganligini bayqab olasiz. Biz yiqilib qo'pib yurib, o'tir maktabda yo'l minishni o'rganamiz. Agar biz azaldan yiqilib boqmagan bo'lsak, yo'l minishni o'rganamagan bo'lardik. Velosiped minishni o'rganishmi shuningga o'xshash. Mening tizimda shuncha ko'p totiqlar bor. Shunga bugun velosiped minishda qiynalmayman. Boy bo'lishmi shuningga o'xshaydi. Shug'inisi nurg'un kishilar ziyoda ehtiyotkorlik qilishni boy bo'lolmaslikning asosiy sababi deb biladi. G'oliblar qo'ldan ketkizib qo'yishdan qo'rqmaydi. Mag'lublar bo'lsa, qo'ldan ketkizib qo'yishdan qo'rqdi. Mag'lubiyat g'albining onasi. Mag'lubiyatdan qochqiningiz g'albidan qochqanlik bo'ladi. Ba'zida men mablag' silishimni cho'ylatib musobaqasiga qatnashganimga o'xshatib qolaman. Dastlabda to'pni kuchab urib xatolik sodir qilatdim. Keyin tuzatdim. Xatolik sodir qilaverib yana tuzatdim. Shunda qilib yurib saviyam o'sishga boshladi. Agar musobaqada utirib olsam, cho'yli to'p setkisining yeniga boratdim-da, raqobatchim bilan kulib turib qo'l elishib, kelar shanba ko'rishayli deydim. Tövanda men ikki xil mablag' sog'uvchini tushuntirib o'taman. Birinchi xildikisi eng odatdagi mablag' sog'uvchilar bo'lib, ular umumiy mablag' soladigan kishilar hisoblanadi. Ular shaxsiy mablag' solish kasbini boshqaradigan o'zimin shirkati, paycheki vositachilari yoki moliya plani maslahatchilari qatorliq vositachi o'rin yoki kishilar bilan aloqalashib, ba'zi narsalarni setib oladi. Bu narsalar o'rtaq fond, o'zimin havola mablag' solish, paycheki yoki zoyim qatorliqlarni o'z ichiga oladi. Bu bir qadar yaxshi, oddiy mablag' solish shakli bo'lib, xuddi bir do'kon xo'jayini kompyuter do'koniga berib, qurashtirilgan kompyuterni setib olganiga o'xshash ish. Ikkinchi xildikisi mablag' solish fursati yarata oladigan mablag' sog'uvchilar. Ular doim bir turlik savdoni tashkillaydi. Bu xuddi birasining kompyuter zapchaslarini setib olib, kompyuterni o'zi qurashtirib chiqqaniga o'xshaydi. Garchi kompyuter zapchaslarini qurashtirib chiqishning birinchi qadamdagi ish tartibini to'liq bilmasam-mu,
qandoq qilib fursatni bir-birlab birlashtirib chiqishni obdan bilaman, ham qandoq kishilarning shunday qila oladiganligini texmi obdan bilaman. Ikkinchi xil mablag' sog'uvchining kasbiy mablag' sog'uvchi bo'lib chiqa oladiganligi ehtimolga yaqin. Lekin undaq kishilar ba'zida ko'p yil vaqt sarf qilib, ondan fursatni bir-birlab birlashtirib chiqa olishi mumkin. Ba'zida bu fursatlarni bir yerga to'plash mumkin bo'lmay qoladigan ishlarmi bo'ladi. Boy dadam meni ikkinchi xildagi mablag' sog'uvchiga o'xshash ish qilishga ilhomlantirdi. Fursatni qandoq qilib birlashtirib bir yerga olib kelishni o'rganib olish kishilarni ba'zida zo'r muvaffaqiyatlarga erishtiradi. Lekin ba'zida ish o'ng'i tatmay og'ir ziyon tortirgan ishlarmi bo'ladi. Agar ikkinchi xildagi mablag' sog'uvchi bo'lishni o'ylasangiz, 3 xil asosiy mahoratni yetildirishingiz kerak. Bu 3 xil mahorat moliya ishlarining mohiri bo'lishda qo'yiladigan texmi yuqori talab. Birinchi, boshqa kishilar sal qargan fursatni qandoq tepish kerak? Siz boshqalar sal qargan fursatni bayqishingiz kerak. Masalan, bir do'stim ko'nrab ketgan bir uyni setib olgan edi. Bu uy qarmoqqa jin shaytonlarning uvusiga o'xshaydi. Do'stimni taniydigan kishilarmi uning bu uyni setib olganligiga hayron qoladi. Do'stim mulk huquqi shirkati orqali uyning 4 eg'iz bo'sh hujrasining borligini bilgandan keyin bu uyni setib oldi. U bo'sh uylarni chiqib etib, chiqqan bo'sh yerni qurilish savdogariga sotdi. Topgan puli butun savdoga xarjlagan dasmoyisining 3 hassiga to'g'ri keldi. 2 oyning ichida u $75,000 topdi. Bu ancha ko'p pul bo'lmasa-mu, biroq eng tuvan maoshdan yuqori bo'lib, texnika mashg'ulotimi bak murakkab emas edi. Ikkinchi, mablag'ni qandoq ko'paytirish kerak? Odatdagi kishilar bankaga berib qarz olishni biladi. Lekin ikkinchi xildagi mablag' sog'uvchilar bankini izlamaydi, mablag' yurishtirishning chorasini biladi. Chunki men uy zaminiga mablag' selish bilan shug'ullanib, banka izlamay turib qandoq uy setib olishni o'rganib olgan edim. Uy ancha muhim emas. Mablag' yurishtirish mahoratini egilib olish bebaho go'ar tepib olganga o'xshash ish. Men boshqalarning banka menga qarz bermaydi yoki setib olgudek pulim yo'q deganini anglab qoladi. Agar ikkinchi xil mablag' sog'uvchi bo'lishni o'ylasangiz, boshqalar qilishga qurbi yetmagan ishlarni qandoq bartaraf qilishni bilib olishingizga to'g'ri keladi. Ochig'ini aytganda, nurg'un kishilar qarab turib mablag' kamchil deb o'zlarining savdosini bitiranmaydi. Agar siz bu to'salg'ulardan qanchalik olqib ketsangiz, yaxshi mahorat egilib olmagan kishilardan burunroq millionerga aylana olasiz. Nurg'un qayta men bankaga bir tiyinmi omonat qo'ymay, uy, paycheki yoki turalg'u binosi setib olgan. Bir qaytam $1,200,000 turalg'u bino setib oldim. Men buningda munosabat ko'riki chorasini qo'llandim, ya'ni olarman bilan sotarman o'tirsida to'xtamlama tuzish orqali maqsadimni amalga oshirdim. Avval men $100,000 to'pladim. Bu menga berilgan 90 kunlik muddat ichida to'plagan ishimda pul edi. Men nimishqa bunday qildim? Chunki bunday qilishning qiymati $2,000,000 ga, hatto uningdan ko'p pulga yaraydiganligini bilgan edim. Keyin men qayta pul to'plab yurmadim. Chunki $100,000 qarz bergan kishi menga yana $50,000 berib, bu savdo fursatini setib oldi. Shunda qilib, u mening o'rnimga olmishib olgan bo'ldi. Men bo'lsam ketib qoldim. Xizmat vaqtim jami 3 kun bo'ldi. Shunga men deymanki, sizning bilishga tegishli narsangiz setib oladigan narsangizdan muhim. Mablag' selish, setib olish emas, balki bir uchur yig'ish jarayoni. 3. Zerek kishilarni qandoq tashkillash kerak? Aqlli kishilar doim o'zidan aqlliroq kishilarni yollaydi yoki ular bilan birga xizmat qiladi. Bundaq kishilar taklifga muhtoj bo'lsa, ular ishonchli maslahatchi bo'la oladi. Biz nurg'un narsalarni o'rganishga muhtoj. Chunki o'rganishning foydasi ko'p. Agar siz bu mahoratlarni o'rganmoqchi bo'lsangiz, eng yaxshisi birinchi xildagi mablag' sog'uvchi bo'lganingiz tuzuk. Mushu nuqtani tushunib olganingizning o'zi sizga nisbatan eng oddiy boylik hisoblanadi. Bu nuqtalarni bilmagingiz eng zo'r xatarga yo'liqqaningiz. Xim xatar hamma joyda bor. Shunga xim xatardan o'zingizni qochirib yurishni emas, balki xim xatarni tizginlashni o'rganib olishingiz kerak. Boy dadam Namrat dadam. Avtori Robert Kiyosaki, Sharon Lester.
Bu kitobni men butun dunyodagi bolalarning eng muhim o'qituvchilari bo'lgan ota-onalarga bag'ishlayman. Pul uchun xizmat qilishdan hazar aylang. 1995-yili men Singapurdagi bir gazet muxbirining ziyoratini qabul qildim. Yosh ayol muxbir degan vaqtda yetib keldi. Shuning bilan ziyorat darhol boshlanib ketdi. Biz bir esil mehmonsaroyning cho'ng zalida o'ltirib, qahva ichgash, mening bu qitim Singapurga berishdagi maqsadim ustida so'zlashdik. Men bilan billa yana kitoblari rosa bozor topgan yozuvchi Zeglermo bu qitimki ziyoratda billa bo'lgan edi. Zegler harakatlantirgich kuch masalasi ustida to'xtaldi. Men bo'lsam beshtiki sir ustida to'xtaldim. Bir kuni men sizga o'xshash mushundaq kitoblari rosa bozor topgan yozuvchi bo'lsam deyman, dedi ayol muxbir. Men ilgari bu ayol muxbirning gazetda e'lon qilgan bir qism maqolalarni o'qigan. Bu maqolalar menda cho'nqur ta'sir qoldirgan edi. Uning maqolalari fasohatlik, tushunishlik bo'lib, o'qirmanlari bakmi yoqtiradi. Sizning maqola uslubingiz to'liq yaxshi, dedim men javob berib. Undaqda sizning orzuyingizni amalga oshirishingizga nima to'salg'i bo'ldi, ha? Xizmatimda xuddi hech qanday ilgirlash yo'qdek his qilaman, dedi u tamkin holda. Kishilar sening hikoyalaring bak yaxshi deyishidi. Ammo men faqat mushu ish bilan cheklanib qoldim. Shunga ancha-muncha pul topa olaman degan o'yda yanala gazetxonada ishlayapman. Bilmadim, sizning biror taklifingiz bormikin? Bor, dedim men keskin. Singapurda bir do'stim bir maktab ochgan. Maxsus mol setish bilan shug'ullanadiganlarni tarbiyalaydi. Singapurdagi nurg'un cho'ng shirkatlar uchun bozor tijorati darsi o'tib berdi. Meningcha sizmi uning darsini anglab baqsangiz, balkim sizning kasbiy hayotingizga foydasi zo'r bo'larmikin deyman. U sal turib olib ondan dedi. Siz meni cho'qim oshiyaga berib o'gining demoqchimi? Men tasdiqlash ma'nosida beshimni langshitdim. Siz rostla shundoq demsiz? Men yana beshimni langshitdim. Ammo u xuddi bir ishdan judini tutgandek turib qoldi. Menmi o'z gapimga sal pushaymon qilib qoldim. Asli uningga yordam qilay degandim. Shunga darholla o'z qarshimni yoqlab uningdan gapimning o'rinsiz yeri bormi deb so'radim. Bilamsiz, Robert, men ingliz tili adabiyotidan magistrlik unvoni olgan. Yana bir obdan xizmatim bor. Shundoq turib nima deb uyaga berib, mol sotquchi bo'lishni o'rgangudekman. Men degan bir kasb egisi, agar yana o'rganishga to'g'ri kelgandimi, texmi yaxshiroq xizmat tepish uchun o'rganaman. Hargizmi mol sotquchi bo'lish uchun o'rganmayman. Men ashundoq mol sotquchilardan bezor. Ular faqat pulni o'ylaydi. Siz aytib beqma, men nima deb uyaga berib yurgudekman? U shundoq debla somkisini chin qamalg'inicha qo'pishga tamshaldi. Shuning bilan ziyoratma oxirlashdi. Qahva shirasining chetida u og'ish kelgan tunji bozor chiqqan kitobim, agar boyashat, baxtlik turmush kechiray desangiz, maktabda o'qimsiz, o'qimamsiz degan kitob turadi. Men kitobimni elib, kitobning muqovasidagi u yezib choplab qo'ygan bog'ichini ko'rib so'radim. Bu bog'ichini ko'rdingizmi? Ha? U yengishib, o'zining bog'ichini ko'rib, esangirib ketdi. Bu nima? Men yana bog'ichini ko'rsatdim. Ustida Robert Kiyosaki, kitoblari bozor topgan yozuvchi deb yoziliq turadi. Men kitoblari eng bozor topgan yozuvchi deb yozgan, eng yaxshi yozuvchi deb yozmagan. Men odatdagi bir yozuvchi. Men siz haqiqiy yozuvchi. Men mol setishni o'rgangan. Siz bo'lsangiz magistrlik unvoniga erishibsiz. Agar bu ikki taraf birlashsa, siz ham kitoblari eng bozor topgan yozuvchi, ham eng yaxshi yozuvchi bo'la olasizmi emasmi? Uning ko'zlari g'azabdan chakchiyib ketdi. Men azaldan mol setish deganlarga qiziqmayman. Sizdek odamlarmichu yoziqchilik qilmasa bo'g'dak. Men degan bir kasbiy tarbiya ko'rgan yozuvchi. Holbuki siz faqat bir savdogar ekansiz. Bu hargizmi o'xshamaydi. U shundoq degunicha eliqi bog'ichini yirtib tashlab etib, hech nimaga qaramay cho'ng aynak eshikdan chiqib ketib qoldi.
Ikkinchi kuni atiganda u menga odil, atrofda kezilgan ziyorat xotirasini berdi. Dunyoning hamma yerida qobiliyatli, iste'dodli, yaxshi tarbiya ko'rgan ham ajoyib talantli kishilar bor. Biz har kuni degidek ular bilan uchrashib turamiz. Ular faqat bizning atrofimizda. Necha kun ilgari mashinamdan kashili chiqib qoldi. Men uni haydab remont zavodiga bordim. Bir yosh mexanik bir necha minutda uni o'ngshab bo'ldi. Men uning motorining ovozini anglabla qayerda kashili borligini bilib olganligidan intayin hayron bo'ldim. Afsuslanarligi shuki, mushundoq favqulodda talantdan haqiqiy yaxshi foydalana oladigan kishilar hamisha oz bo'ladi. Men doim ba'zilarning shuncha qobiliyatli turibmi, ozli kirimga qarab o'ltirdiganligidan hayron bo'laman. Anglashimcha, Amerikaliklarning yiliga 100 ming Amerika dollaridan yuqori kirim qiladigani 5% ga yetmaydi ekan. Doğru sodisiga nihoyat pishiq bir soda maslahatchisining menga aytib berishicha, nurg'ulg'an doktorlar, tish doktorlari va o'g'lash usullarining qo'l ilkida ancha yo'q ekan. Men ilgari hamisha ular o'qish bitirsalar pulga ko'milib ketadi deb o'ylaydim. Holbuki bu soda maslahatchisi oxirida menga mundaq bir gapni aytdi. Ularning faqat bir jihatli mahorati bor. Shunga jiq pul topolmaydi. Bu gapning ma'nosi kishilar uzluksiz o'rganishi ham bir xil mahoratni egillash bilan to'xtab qolmasligi kerak. Mushunda qilganda ondan kirimini ro'shan holda oshira oladi deganlik edi. Men ilgari pul tepish iqtidorining buxgalterlik, mablag' selish, bozor tijorati va qonun qatorliq har qaysi taraflardagi iqtidorlarning birlashmasi ekanligini tilga ip o'tgan edi. Mushu 4 xil kasbiy mahoratni birlashtirgandala pul orqali pul tepish ko'p o'ng'ay bo'ladi. Bir xil mahoratni egillagan odam ko'proq pul topaman desa, faqatla tirishib ishlashiga to'g'ri keladi. Universal mahorat egillashning tipik misoli dal heliqi gazetda maqola yozadigan yosh yozuvchidir. Agar bozor ham savdoga munosabatlik mahoratlarni tirishib egillasa, uning kirimi tabiiyki ko'rinarlik oshadi. Agar uning o'rnida men bo'lgan bo'lsam, cho'qim bu kitoblarni e'lon qilish va setishga doir darslarni o'qib, ondan gazetxonaga emas, balki bir e'lon shirkatiga berib ish topatdim. Garchi buningda kirimim to'lib ketirgan bo'lsa-mu, ammo men o'sha jarayonida muvaffaqiyatlik chiqqan e'lonlardagi necha sekundlar maqsadga yetkilib bo'ladigan mahoratlarni egillayalaydim. Shundaqla yana vaqt chiqarib, ommaviy munosabatdan iborat bu muhim mahoratlarni o'rganib, jonliq ommaviy munosabat orqali millionlab pul tepishga qulaylik yaratdi. Ondan kashlari yoki hafta oxirida o'zimning yozishchiligini qilatdim. Mushularning hammasini qilib bo'lsamla, muqarrarki yozgan kitoblarim bozor tepib, qisqa vaqt ichida kitoblari bozor topgan boy yozuvchiga aylanadi. Men birinchi qitim, agar siz bayoshat, baxtli turmush kechiray desangiz, maktabda o'qimsiz, o'qimamsiz degan kitobimni ilib, bir nashriyat savdogari bilan ko'rishgan chig'imda, u menga kitobimning nomini ixtisosshunoslik tarbiyasi deb o'zgartirish taklifini bergan edi. Halbuki men uningga agar kitobning nomini bunda qo'ysam, men faqat kitobdan 2 nilni qo'ldan chiqara olishim mumkin. Birini oilamdagilarga, yana birini yaqin do'stimga beraman. Uning ustiga ular undaq kitobga haqsiz erishishni umid qiladi. Muboda siz bayoshat, baxtli turmush kechiray desangiz, maktabda o'qimsiz, o'qimamsiz degan bu qiziqarli nomni qo'ysam, u holda kitob cho'qim kishilarning olqishiga erishidi degandim. Men ma'rifni qo'llayman. Ammo ma'rifni isloh qilish kerak deb qarayman. O'zimmi izchil koni ma'rif tuzilmamizni isloh qilishni tashabbus qilib keldim. Meni televizor ham televizor programmalarida texmi ko'p ko'rinish fursatiga ega qila oladigan mushundaq kitob nomini tanlashimdagi sabab dal bas munozara qo'zg'aydigan shaxsga aylanishni xohlaydiganligim uchun. Ehtimol nurg'un kishilar meni hech qancha karomati yo'q deb qaragan bo'lishi mumkin. Ammo bu kitob nashrdan chiqibla qayta nashr qilindi. 1969-yili men Amerika Savdo dengiz okean institutini bitirdim. Kaliforniya o'lchamlik neft toshish kema atirdiga xizmatga qabul qilingancha a'lo tarbiya ko'rgan dadam buningdan to'lim xushal bo'ldi. Men 3-darajalik yordamchi bo'ldim. Sinfdagi savollashlarimga qaraganda maoshim ancha yuqori bo'lmasa-mu, ammo bu men oliy maktabni bitiribla tunji erishgan xizmatim bo'lg'ashqa har holda yomon emas deyishga bo'ladi. Dastlabki yillik maoshim 42 ming Amerika dollari bo'lib, qo'shib ishlagan ish haqqimni o'z ichiga oladi. Uning ustiga men bir yilda
faqat 7 oyda ishlab, qolgan 5 oyda orom oladi. Agar xohlasam bu 5 oyda yana bir tarmoq kema transport shirkatiga berib, shu yerda ishlab Vyetnamgacha borsam bo'ladi. Bundaq bo'lganda yillik kirimim bir qatlanadi. Maktabda shundaqla xizmat o'rnida eng umumlashib qolgan ko'z qarash kasblashish edi. Yana texmi ko'p pul tepish yoki o'sish uchun siz cho'qim kasblashishingiz kerak. Bu xuddi tibbiy institutga kirgan o'quvchilar o'qishga kiribla teng'iqchilik yoki bolalar kasalliklarini davolashdek ma'lum ortiqchiliklarni yetildirishga kuchuginiga o'xshash bir ish. Buxgalterlik, arxitektorlik, advokatlik, uçquchilik va boshqa nurg'un kasblarmi mushuninga o'xshash. A'lo tarbiya ko'rgan dadammi mushundoq aqidaga ixlos qiladi. Shu sababdan u eng oxirida doktorlik unvoniga erishganda intayin hayajonlanib ketgan edi. Biroq u hamisha jamiyatning ko'p bilim olgan kishilarga beradigan mukofotining to'limi oz bo'ladiganligidan afsuslanadi. Boy dadam bo'lsa meni aksicha ish qilishga undaydi. Nurg'un bilimlardan sen faqat ozroq bilib olsanglar kifoya. Bu uning taklifi edi. Shunga men ko'p yillardan beri uning har qaysi joylardagi bir qism shirkatlarda ishlab kelgan edim. Yana uning buxgalterlik tarmoqiga beribmi ishlagan edim. Gerçi men azaldan buxgalter bo'lishni o'ylamasam-mu, ammo u mening singishish usulidan foydalanib, buxgalterlikka doir savodlarni o'rganib olishimni umid qiladi. Boy dadam mening oshundoq kasbiy gaplarni tushunadiganligimga, yana kelib nimalarning muhim emasligini obdan biladiganligimga ishonadi. Men o'zimmi ommaviy avtobusda bilet sotquchi, qurilish ishchisi, mol sotquchi, omborchi va tijorat xodimi bo'lgan edim. Boy dadam izchil turda meni va makni tarbiyalab kelgan edi. U bizni o'zining bankerlari, advokatlari, buxgalterlik va vositachilar bilan oshqan yig'inlarga qatnashtirib, bizning o'zining savdo sohasining har bir kichik tarmoqlariga nisbatan oz-to'la tushuncha hosil qilib olishimizni umid qiladi. Men o'lchamlik neft shirkatidagi kirimi yuqori xizmatimni tashlagandan keyin a'lo tarbiya ko'rgan dadam bilan yurak so'zlarimizni qilishdik. U mening kirimi yuqori, farovonlik ta'minoti yaxshi, bekor chog'lari ko'p, yana kelib o'sish fursati bor mushundoq bir xizmatdan nima uchun istiqbo berganligimni tushunmadi ham buningdan hayron qoldi. U butun bir kash mendan sen nimishqa bu xizmatni tashlab etsan deb so'rab chiqdi. Men uningga aniq tushuntirishga amalsiz qoldim. Mening logikam uningkiga o'xshamaydi. Eng cho'ng masala shu yerdiki, mening logikam boy dadamning logikasi bilan birdek edi. Tarbiya ko'rgan dadamning logikasi bilan boy dadamning logikasi o'xshamaydi. A'lo tarbiya ko'rgan dadam uchun aytganda, muqim xizmat hammadan afzal edi. Boy dadam uchun aytganda, to'xtamay o'rganib turishlar hammadan afzal edi. A'lo tarbiya ko'rgan dadam mening maktabda o'qish orqali matros bo'lishimni umid qiladi. Boy dadam bo'lsa, mening maktabda o'qishimni xalqaro savdo bilan shug'ullanishni o'rganish uchun deb qaraydi. Shunga men o'quvchi vaqtimda mol to'shib boqqan. Jiroq Sharq va Janubiy Tinch okeaniga qatnaydigan cho'ng tipdagi transport paraxoti, moy paraxoti va yo'lovchilar paraxotlarini haydab boqqan edi. Boy dadam mening paraxotda Tinch okeaniga qatnashishimning Yevropaga berish uchun emasligini ta'kidlaydi. Chunki u yangi gullangan davlatlar Yevropada emas, balki Osiyoda deb qaraydi. Mening mak qatorliq ko'p qism savodoshlarim o'zlarining qarindoshlar klubida kashlik ko'ngil ichish faoliyati o'tkazayotgan chog'larida men dal Yaponiya, Tailand, Singapur, Vyetnam, Koreya, Filippin ham Jongoning Tayvan, Shangang qatorliq joylarda savdo, kishilik munosabat, tijorat va madaniyat o'rganayotdim. Menmi kashlik ko'ngil itishlarga qatnashatdim, lekin har qanday qarindoshlar klubiga bormaydim. O'zimga xos yo'l tutib yetilayotdim. A'lo tarbiya ko'rgan dadam mening nima deb xizmatni tashlab, dengiz armiyasining quruqlikda jang qiluvchi qismiga kirish qaroriga kelganligimni texmi tushunmaydi. Men uningga ushquchilikni o'rganaman degan bo'lsam-mu, amaliyotda men qismga qo'mondonlik qilishni o'rganib olishni o'ylaydim. Boy dadam menga bir shirkatni boshqarishdagi eng qiyin ish odam boshqarish degan edi. U harbiy qismda 3 yil turgan. A'lo tarbiya ko'rgan dadam bo'lsa, harbiy majburiyatdan kechirim qilingan edi.
Boy dadam menga xatarlik paytlarda qo'l ostidagilarga rahbarlik qilishni o'rganib olishning muhimligini ta'kidlab, "Sen keyingi qadamda rahbarlik qobiliyatini yetildirmasang, qat'iy bo'lmaydi. Agar sen yaxshi rahbar bo'lmasang, u holda orqandan o'q yeysan. Sodimi urushga o'xshaydi", degan edi. 1973-yili Vyetnamdan qaytib kelgandan keyin men qismdan ayrildim. Garchi men ushquchilikni yanada yaxshi ko'rsammi, lekin qismda o'rganish maqsadimga yetib bo'lgan edim. Men Shilo shirkatidan bir xizmat topdim. Mening bu shirkatga kirishim maqsadlik edi. Lekin hargizmi moddiy manfaat uchun emas edi. Men to'limi tortinchoq bo'lib, menga nisbatan aytganda tijorat dunyodagi eng qo'rqinchli dars edi. Halbuki Shilo shirkatida Amerika bo'yicha eng yaxshi tijorat jihatdan tarbiyalash turlari bor edi. Boy dadam mendan intayin faxrlandi. A'lo tarbiya ko'rgan dadam bo'lsa, mendan nomus qildi. Ziyoli bo'lg'ashqa, u mol sotquchilikni eng past ish deb qaraydi. Men Shilo shirkatida burnimga yesammi, o'diqib ketmaydigan bo'lganiga qadar 4 yil ishladim. Setish natijam oldingi 5 ning ichiga kirgandan keyin men yana bir qitim xizmatimdan iste'fo berib, yana bir yaxshi xizmat va donliq shirkatdan ayrildim. 1977-yili men o'zimning tunji shirkatini qurdim. Boy dadam Mak va menga shirkatni qanday boshqarishni o'rgatgan edi. Endilikda men o bilimlarni ishlatishni o'rganib olishim kerak edi. Mening tunji mahsulotim sertmilik nilon hamyon bo'lib, Iroq sharqda ishlab chiqarilgandan keyin paraxod orqali Nyu-Yorkdagi omborga olib kelinadi. Ombor men o'qiydigan joyga intayin yaqin edi. Endi mening rasmiy tarbiya elishim oxirlashib, o'zimning tanho parvoz qiladigan paytim yetib kelgan edi. Agar mag'lub bo'lsam, butunlay tugishatdim. Boy dadamning qarashicha, vayron bo'lish eng yaxshisi 30 yoshdan avval bo'lgani tuzuk edi. U bundoq bo'lganda sening qayta ko'tarilish fursating bo'ladi deb qaraydi. 30 yoshga to'lgan kunimning g'arbi oqshimi mening milim tunji qitim paraxutda Koreyadan Nyu-Yorkka ib minildi. Bugunga qadar yanada xalqaro savdo bilan shug'ullanyapman. Xuddi boy dadam meni ilhomlantirgandek, men izchil turda yangi gullangan davlatlardan savdo fursati izlab keldim. Hozir mening mablag' silish shirkatim Janubiy Amerika, Osiyo, Norvegiya va Rossiya qatorliq joylarda mablag' silish fursatiga ega bo'ldi. Ko'nilada xizmat qilish vayron bo'lgandan yaxshiroq deydigan bir hikmatli so'z bor. Lekin yomon yeri, nurg'un odam mushu so'zga ishonadi. Chunki maktablarda savdoni iste'dodlilar qiladigan ish deb qaramaydi. Ko'pincha ishchilar o'z usuli bo'yicha yashaydi. Bu xil usulni faqatla ishlab pul tepib o'zini qamdash uchunla deb qaraydi.